Endi Elmurod qanchalik xursand bo'ldingiz? Chunki mana nomdor kurashchisi, jahon chempionatlarida g'alaba qozongansiz, Osiyo chempionatlarida g'alaba qozongansiz. Lekin bu medal siz uchun birinchisi bo'ldi. Hozir qanday kayfiyatdasiz? Endi hozir Xudoga shukr, men bu nadir bronza ham medal bor, oltin medal undan ham yaxshi edi. Endi nadir juda ham xursandman, men baribir olimpiadada medalim yo'q edi, olimpiadada medal oldim. Men hozir mustaqillikimizning 25 yil bayramiga yurtboshimiz bilan uchrashish uchun shunaqa o'zim niyatlari bo'lardiku, hamma odam yurtboshi bilan uchrashish degan manaqa olimpiada o'yinlarida pedestalda turish orzuyingizga yetishdingiz. Man bu ota onamga bergan, man dadam aeroportga chiqarib kuzatib yubordida, chiqarib kuzatib yuborganda dada dedim, bo'ldi siz man oxirigacha kuzatmay qo'yavering dedim, xudo xohlasa anaqa nima deydi, qaytishimda sizga albatta deb medal bilan qaytib, o'sha paytda dedim onam bilan kelasiz xudo xohlasa, sizga man nima qilaman, va'da beraman dedim, medal olib kelaman xudo xohlasa dedim. Endi shu va'dam ustidan chiqdim deb o'ylayman, o'shanga xursandman. Keyin nima deydi, man sportga barbaga mana kecha kuni kelib, man birinchi qatnashadiku sportni qatnashganda nima deydi, anaqa сразу o'ziga maqsad qo'yadi, mana olimpiada yutay degan, manaqa jahon chempioni bo'lay degan, как будто shunaqa o'zim his qilyapman, sportga birinchi kelganday bo'lib qolyapmanda, yana manda shunaqa nima deydi, manaqa желание deydimi, shu желание paydo bo'ldi manda. Endi ota onangiz bilan ko'rishishga muvaffaq bo'ldingizmi? Ularning munosabatlari qanday bo'ldi? Bergan va'dangizni bajardingiz mana. Endi ota onam bilan kecha uchrashdim, juda ham xursand, birga rasmlarga tushib, hamma intervyulab. Hozir nima deydi, bugun tadbirimiz bor ekan. O'sha kecha ham gostinitsaga joylashtirdi, hozir ota onam bilan gostinitsada. Endi o'sha tadbirni kutib o'tiribsiz hozir. Mana ikkita dastlabki kurashingizda bu yerdagi britaniyalik sharhlovchilar ham rosa olqishlashdi sizni. Qanchalik nomdor kurashchi ekanligingizni, taktikangizni. Lekin kubalik kurashchiga qarshi kurashda nima bo'ldi, Elmurod? 10 kilo vest tashladimda hozir shu musobaqaga. Ana ovqatdan biz endi 10 kilo vest tashlagandan keyin ertasi kuni ana vasanalitsa qilish uchun yaxshi ovqatlar yeyishimiz kerak-da, kuchli, keyin sho'rva degan. Endi braziliyan ovqatlari to'g'ri kelsa manga to'g'ri kelmadi. Keyin ana vasanalitsa qiyin bo'ldi-da, keyin albatta o'sha keyin endi bu ham har bir mag'lubiyat bundoqa yaxshi sportchi uchun nima deb dars deb o'ylaymanda. Bu o'zimga shu dars bo'ldi-da hozir. Shu hamma bilan har xil kurashish kerak-da. Endi Elmurodjon, mana kecha O'zbekiston olimpiya terma jamoasini Toshkent xalqaro aeroportida misli ko'rilmagan darajada katta tantanalar bilan qarshi olishdi. Qanchalik xursand bo'ldingiz, kutganmidingiz? Men to'rt narsa endi Braziliyadan 20 soatlab uchib keldik-da, o'zingiz bilasiz, Braziliyadan shuncha soatlab uchib charchaganmiz. Anaqa nima deydi, ertalab nima deydi, anaqa adaptatsiya deydimi? O'sha shunaqa charchab samolyotdan chiqdim. Lekin men o'zim tasavvur qilmadim, bizni shu sportchilarimiz shunaqa, xalqimiz shunaqa kutib oladi deb. Ishonasiz, yana biz сразу yana bir to'rtta bo'y bo'lsa, o'sha to'rtta bo'y kurashardim-da, agar o'sha kechagi sostayaniy xalqim shunaqa kutib olgan, endi bunaqa bilmayman. Ayniqsa bu stochka avtobuslarda Toshkentni ko'chalari bo'ylab ketib borarkan, sizlar qancha odam olqishlab chiqdi ko'chalarga, hattoki xavfsizliklarini, jonlarini o'ylamay yarim yo'lgacha yurib borishdi. Oxirgi savolim, Elmurodjon, keyingi rejalaringiz qanday endi? Nimalar ustida ishlamoqchisiz, nimalar qilmoqchisiz? Hozir Tokioga degan, endi bor vujudim bilan harakat qilaman, o'sha Tokio olimpiadasida shu bronza medalni oltinga aylantirishga.